Assalomu alaykum, qadri baland qodirli yurtdoshlar. Bugun kanalimizda yangi o'yinchi, Repo degan o'yinchi. Buni telefon versiyasi yo'q. Men buni Telegram kanalida topdim. Shuning uchun ayrim narsalar xatoliklar bo'lib qolishi mumkin. Oldindan uzr so'raymiz. Qani bo'lsa unda videomizni boshladik. Tak, men ular yig'ib oldim. Bu mod ekan, shuning uchun bular bemalol ola-ola hammasini ishlab tashlaymiz. Bu keyin telefonda sal qiyinroq ekan. O'ynashlar, bunday burishlar, onasi ko'rasizlar. Hammasi ishlayapti. Ey, jonni ham ishlatib yubormadimmi chiqib? Yo'q, jonni ishlatmabman, yaxshi. Jon keyin kerak bo'lardi bizga. Mana narsalar kerak. Hammasini ikkita-ikkitadan oldim. Ana. Tagi maytda bo'lsak hammasi chiqib turadi. Qani? Ketdik. Bu o'yin hech kimga yangilik emas, tak. Земля buldumratli, земля buldumratli, земля buldumratli, мечты. Tak, mana buni olamiz. Bu yerda ham yo'l bor ekan. Oldin aytlar ochamiz. Xo'p, bu yerda hech narsa yo'q, nari tomonga o'tamiz. Bu yerda ham hech nima yo'q. Tak, keyin Telegramdan tortib olganda anaqa sync player bo'lar ekan, qo'shib o'ynab bo'lmas ekan do'stlar bilan. Shuning uchun o'zim o'ynayapman. Agar qo'shib bo'lganda boshqalar bilan video qilgan bo'lardim. Siz mayli, qachonlardir bir kompyuter olganda qo'shib o'ynayman. Bu o'yin o'sha ko'plarga yod bo'lib ketdi. Dahshat o'yincha bu. Menga shaxsan menga yoqadi mana shu o'yin. Shaxsan menga shaxsan. Tak, 8000 yig'ish kerak hali bizda kam. Yaqin yo'l bormi hali? Bu asta sindirib qo'ymasdan olamiz. Tak. Hop. Ochil. Nima bor, nima bor? Bor ekan-ku narsa. Harnada bu ham harna. Tak, monster kelib qolmasmikan eng qizig'i? Tak, monster kelsa yaxshi, qizilcha bu yonib turar ekan. Bilinar ekan monster kelgani. Bu yoqda ham yo'l bor, ey. Qo'rqib ketibman. Kallaga oyog'im seni. Mana qizil o'tiribdi, ko'rasizlarmi? Ana shunaqa qizil turadi. Ha. Qani, bu yerda nima bor? Hech nima yo'q. U ko'zi. Buni endi sindirmasdan asta avaylab olib borish kerak endi. Ana yo'ldan chiqib qolmasa yaxshi bo'lardi. Mana kuch bor, ko'tara olaman. Asta deb ketadi hozir. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Panika qilmaymiz, panika qilmaymiz. Tak, shuni solsamchi, sroz yoqqa bormasdan. Tak, buni endi avaylab olib borish kerak-da. Mana joylashdi. Qani qayerda? Yaxshi naryoqda ekan. Bu yoqda ochilmagan nima? Bu yoqda nima bor ekan? Yo'q, hech narsa yo'q. Tak. Bu nimaga qo'rqib ketdim. Necha pul bo'ldi o'zi? 8000 bo'lsa, yaxshi 12000 bo'libdi bo'ladi. Shuni yopamiz. Bu yoqda edi. Maxluq paxluq kelib qolmasin, yopib yuboramiz. Hozir maxluq kelib qolsa, o'lib qolsam bir o'zim manu. Tak, 12000 yaxshi. Bo'ladi-da. Ana maxluq turibdi. Ya baby, ya baby. Ketdik, taxman ketdik. Nima bo'ldi hozir? O'yinda xatolik bo'ldimi? Onang nimadir anaqadan olgan. Ketdi. Ketdik. Ha, onasimiz nima ekan deb-ku. Hozir boshidan kirib chiqamanmikan deb onasimiz. Tak, keyin bitta narsani so'ramoqchiman sizlardan. Telefonni stream qilsa bo'ladimi? Agar telefonni stream qiladigan bo'lsa, men stream qilib ko'rishim kerak. Tak, menda 12 ming pul bor. Nima olsam bo'ladi? Tak, nima olsam bo'ladi? Bu narsani ishlamaydi baribir men telefonda. Telefon versiyasi bor, telefonda ko'rasizlar, bu narsa ishlamaydi bu yoqda-ku. Tak, bu 3000. Hoppa. Hop, qotyaptimi? Tak, yana nima olsam? Ey, mana shuni olamiz. 30 ming ekan. Tak, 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 tak. Mana shuni olib. Onasimiz o'zi 12 ming turgan ekan. Mana ish bo'ladi 7 ming. Bo'ladi lekin. Lekin ishlatib bo'lmaydi-da. Tak, bitta jon olamiz bo'lmasa. Jon qaysi tomonda edi? Tak, mana shuni 5008. Tak, mana nechi pul? 3000, 3000, 5, 6000 ekan, mana 3000. 5000 ga bitta olamiz, san nima, bizda nima ketdi to'g'rimi? Sol. Ketdik. Mana. Tak, nima qilamiz? Tak, uni ishlatmas. Tak, nima ishlatsam ekan? Men double jump ishlataman. Nima ishlataman? Keyin mana buni ham ishlataman. Uni olaman. Shuni olsa bo'larmikan? U, yaxshi, olsa bo'lar ekan. Qani ketdik endi. Ketdik akalar. Земля bilduminatli, земля bilduminatli, земля bilduminatli mishti. Sing player. Sing player. Ketdi. Tak, 9000 yaxshi, ata. Ну, lekin tak. Oh, ana. Nima ekan bu? Qurbaqa desam yo'q. Qurbaqa, qurbaqa. Nega yapding bunaqa? Tosh, voy. Tak, buni olamiz. To'g'ri o'sha yerga borib qo'yaman. Stop. Sol qo'lda eshik bu. Panika qilmaymiz, panika qilmaymiz. Qaysi tomonda edi? Bu yoqda edi. Bo'ldi. Qani asta qo'yamiz. Ana. O'sha 5000 yes. 6000 edi, mayli endi. U nima bo'ldi? Double jump'im bor-da. Tak, mana shu yoqqa o'tamiz. Monster, monster yo'q, ha? Nima ekan bu? Tak, mana ochib olaylik-da. Tak, ketdik, ana shuni olaylik. Ay, kalang oyog'im kirsang o'lasan. Qani, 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 qani. Hop, yaxshi. Qo'shamiz. Mana bu xona bor edi. Vanna, bizda vanna. Mana qo'ydim. Tak, mana to'lta narsa bo'ladi lekin. Agar bu yerda Hech yo'q ekan. Hech nima yo'q. Tak. Mana buni ochamiz. Narsa bor. Bitta yo'q. Men shuncha pulni qayerdan topaman keyin? Tak, mana bu yerda nima bor? Adilxona bor ekan bu yerda. U sauna. Tak, betlar ochilmaydi. Pastda bitta anaqa bor ekan. U ana. Hamma shad ekan o'zi. Endi bittalab olib borish kerak. Oson emas. Tak, bitta bor. Agar borku, biron bir jo'ralar bilan qo'shib o'ynaganimizda qiziqroq chiqardi. Hozir ham qiziq. Hozir ham qiziq. Ha. Tak. Endi katta joyga borishim kerak. Mana shu arvoh chiqib qolsa o'lamiz. Yaxshi niyat qilaylik, o'lmaymiz. Tak 2000 yo to'xta, yopmaymiz hali. Mana shudan chiqib ketamiz, qani? Yo'qmi ekan bu anaqa? Yaxshi. Uy, uy. Uy. Opa. Voy, ichim shuvilab ketdi. Hozir qaysinga o'qildi? Deb bosildi-yu, qaysi bosildi, qaysini olishim kerakmi? Yana bosildi. Ha, eshik ekan. Tak, qaysini kiramiz? Mana shunga kiramiz. Ochil. Sim sim ochil. Hech narsa yo'q-u. Buni qayerga kirsam bo'ladi? Mana bu yerga kiramiz, to'g'ridagi eshikka. Tak, mana bitta toj bor. Mana shu tojni boramiz. Keyin hali endi ochsa bo'ladi. Atak telefon versiyasi ham normal ekan, o'zlar o'ynasalaring ham. Qiziq. Voy! Mayli. Hech narsa yo'q edi. Hech narsa yo'q edi. Yana nima bor? O'sha yetsa kerak a? Bu double jump'im bor ha. Tak 5000, 5000, 5000, 10000. Ha, nafs qursin ha. Mana shu xonada bir narsa bo'lsa olib chiqib ketaman. Bo'lmasam yopib kelaveraman. Ikkita-yu baribir. Voy. Tak. Yopib kelaveraman. Yopgandan keyin anaqalar ko'payadi. Nima deydi, monsterlar. Tak. Bu och endi, tez bu. Hop. Hop. Endi duo qilib turamiz. O'zish buzish. Tfu, anaqa. Nima derdi? Qancha arvoh chiqib qolmasa. Monster, ha, monster, monster. Chiqib qolmasa bo'ldi. Shu ovoz eshitdi-yu. Qani? Asta ochamiz. Yo'q, ha, monster. Yo'q. Nima o'lyapti? Tak, botlardan hech narsa bo'lmaydi. Bitta anaqa bor ekan. Hop, globus. Qanday globusmikan, nima ekan? Toshmikan? Svet o'chmayaptimi? Anavi tiqir-tiqir bo'ladi aytgancha, bo'ldi Islom. Bitta nimalar bor? Menga kerak narsalar bormi? Yo'q. Bitta bir narsa bor edi-ya. Bitta xona bor edi aytgancha. Bunday aylanib o'tadigan xona bor ekan. Yaxshi. Bunday ko'ramiz. O'zi hech narsa yo'q. Qaysi xonaga kirsam bo'ladi? Uni to'rtta xonaga kirsam bo'ladimikan? Ha, bo'ladi ekan. Voh, hech narsa yo'q. Tak, to'g'ri ketaymikan? O'ng tomon, o'ng tomonga ketaveramiz. Qani, ketdik. O'ng tomonga. Chunki o'ng tomon yaxshi. Hozir qaysi joyga kirdimmi? Bu tomondan kirar ekan o'ng tomonga. Bu yerda hech narsa yo'q. Ana. O'sha monster paydo bo'ldi. Uni yuryapti u. Demak, biron bir monster u. Tak, bu yerda. Qayerga borsam bo'ladi? To'g'ridagi xonaga borsam bo'ladi. Avval uni ochganman-da. Неужели hech narsa yo'q? Серьезно, hech narsa bo'lmasa. Shu o'lgan ekanda. Mana xonaga qanday kirsa bo'ladi o'rtadagiga? Ha, aylanib borish kerak ekan. Bitta hech narsa yo'qmi? Shampanskini olsa bo'lmasmikan uni? Uni tepalarida hech narsa yo'qmi? Yo'q, hech narsa. Anaqa ham kelmayapti monster. Orqadan nima kelibdi? Orqadan nimalar kelyapti dedim. Ana monster o'zi kelyapti. Tak, bu yerda baribir hech nima yo'q. Tak, mana buni ko'ramiz. Bitta shampanskiy bor ekan, pastach. Ikkita narsa bor ekan, yaxshi. Monster hali beri kelmaydi. U zarar yo'q. Bitta yes. Qolganlarni ham borib olsam. Qani? O'shasida kelyapti. Qoch, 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 qoch. Ha, monster hali beri kelmaydi. Lekin nimaga bunday? Asta buni. Ay, asta dedim-ku. Panika qilmaymiz. O't ketib qoldi. Ana. Qo'yildi. Tak, endi bu tomonda ham bitta bor ekan. Menaqani topishim kerak edi. Qani vaqtchi. Nima deydi? Bitta anaqa o'sha, короче, o'sha nimani qo'yadigan narsani topishim kerak. Hali beri kelmaydi, ungacha maktab ochishga ulguramiz. Bitta narsa bor ekan. Uni ham ola olsam agar urmasdan. Ana o'sha urilib olyapti. Uni ham ochsaylik. Bitta narsa bor ekan, bitta ham. Qani? Asta. Asta dedim. Ushmanglar mani. Men atak qilmayapman, серьезно. Ana avaylab olamanmi? Atak olaman desam. Просто nasib qilmagan ekanda. Tak, yana nimalar bor? Stol ustida anaqa qilishimiz yo'q. Bitta bunday ochamiz. Oo. Tarilka. Hali bu zombi kelmaydi. Uni yaxshilab ochaylik-da. Opangniki yo'qol. Tak, o'sha ko'p narsa sinib ketyapti. Mana shu nima bor ekan? Mana shu emasmikan shu soladigan? Ha, mana. Joningni chetdagi. 9000 ekan, bizda 7000 bor. Tak, bitta. Agar anavlardan o'qib o'rmaganimda, sindirib o'rmaganimda normani yig'ardik, lekin monster уже yo'q, kelmayapti, yaxshi. Kelmasin ham, yo'qolib ketsin onasimiz. Tak, buni ehtiyot bo'lib ushlash kerak. O'sha pul yig'ib qo'ydim. E. Men atay qilmayapman. Atay qilmayapman men. Hamma anaqa chetda ekanda o'sha. Tak. Bu yoqda emas edi-yu. Ana. Endi savdolashib olib borish kerak-da bu yerga, to'g'rimi? Tak, solamiz. Ana monster kelmayapti. U monster. O'sha monsterlar. Monsterligini qilmay ham qo'ydi. Hozir darajalarga o'taylik, yangi levelga. Hozir mazamiz qochiradi bular. Mana. Endi borish kerak anaqaga. Tak. O'sha qaysi tomondan borardi, esim chiqib ketib qoldi, obbo. Yaxshi. Oppa. Asta yurib boramiz. O'sha yerdan monster kelyapti. Ichiga yashimamiz. Tak. Ikkita monster bo'pti. Oho, endi bunaqasiga yurib monsterdan o'tish kerak. Tak. Ey, jonim ketyapti. Jonimni olib tashladi ko'pini. Voy, jonimni olib tashladi. O'sha, to'xtamatda ham bitta bor edi. Bitta monster bor aytdi ham. Qilamiz-da. Ashta ham ko'z bormi deyman? Ha. Harom. Chop. Nima qilaman? O'ldim. Yaxshi. Yo'q bo'lmadi endi. Uy, ichib yubordim ishoninglar. Tak, ana. Endi ketamiz. Ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Nima vaqt cho'zyapti endi bu? Onasini yo'q vaqt cho'zdi, asab qo'ydim. Davay, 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 ketdik endi. Shop. Service station. Tak, men jonim qani? Men jonim to'ldirib olishim kerak. Tak, meni 26 ming pulim bor. Mana bu 29 ming. Va onasi va ne kerak narsa qimmat. Tak, bu narsani kerak emas, xo'p. Sen kerak emas menga hozircha. Mana shu narsa kerak. Tak, keyin 3000 minus bo'ldi. Bu narsa necha pul ekan? 5000 ekan. Shuni bitta o'ray. Bizda nima ketdi, to'g'rimi? Oppa. Bo'ldi. Yetar shu narsa menga. Tak, yana nima bo'lsa menga qimmatda. O'rdakcha nima kerak bor? Bu 3000 ekan. Shundan ham bitta oppa qilamiz. Hop qilamiz, bo'lib ketdi. Ya baby. Biz 3-leveldamiz endi. 3-level. Yo'q, lekin yaxshi ketyapmiz, ну нормальный. Tak, qaranglar. Sizlarga bitta narsani tushuntirmoqchiman. Bu bar Telegram tortilgan, hozir bu qotib qoldi o'yincha. Anaqaga 3-levelga o'tmay qoldi. Bir o'zim tekshirib ko'raman, keyin esa 3-levelda keyingi videoda qilaman. Hozircha shu yetadi. O'yinda to'g'ri noqulay narsalar bo'ldi, qotdi, yana bu narsalar bo'ldi. No, lekin o'zlaring bilasizlar. Agar kimga o'sha o'yincha kerak bo'lsa, menga yozsin, kommentariy yozsa, men sizlarga tashlab beraman o'sha o'yinchani. Kimga kerak bo'lsa agar. Tak, videoni shu yerda to'xtatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.